Yo'l qoidasi umr foydasi. Ushbu ibora har vaqt o'z dolzarbligini yo'qotmaydi. Barchamizga ayon yo'llarda mashinalar soni ortib boryapti. Bu esa har birimizdan doim sergak va hushyor bo'lishlikni talab etmoqda. Hozirgi lavhada ehtiyotsizlik ortidan ro'y bergan ko'ngilsiz holat xususida so'z boradi. Chilonzor tumani Gavhar ko'chasida mudhish yo'l transport hodisasi sodir bo'ldi. Lacetti rusumli avtomashinani boshqarib kelayotgan 1998-yilda tug'ilgan Abduvohid savdo majmuasi qarshisida yo'lning belgilanmagan qismidan kesib o'tayotgan 20 yoshli piyodani urib yuboradi. Haydovchi birinchi yordamni ko'rsatish maqsadida 103 xizmatiga qo'ng'iroq qilganidan so'ng bemor shifoxonaga olib ketiladi. Ming afsuski, ko'rsatilgan tibbiy yordamga qaramay 20 yoshli fuqaro shifoxonada vafot etdi. 60-70 tezlik oralig'ida harakatlanib ketayotgandim. Mashina qatnovi yo'lidan, piyodalar yo'lkasi bo'lmagan yo'ldan piyoda o'tmoqchi bo'lib to'xtab qoldi. Yo'l yuzida u odamni urib yubordim mashinamni. Yuqoridagi holatda haydovchining xatosi ma'lum, lekin piyodalar ham yo'llarda xavfsizlik qoidalariga rioya etishlari zarur ekani ham belgilab qo'yilgan. Oddiy ko'ringan qoidalarni chetlab o'tish ayanchli yo'l transport hodisalarining sodir etilishiga olib kelishi mumkin. Hozirda mazkur holat yuzasidan Toshkent shahar Ichki ishlar bosh boshqarmasi, tergov boshqarmasi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 266-moddasi 2-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda.